Jahongir, mana tog'am sizni so'kmoqchi ekan. Nima uchun so'kmoqchisiz? Yo'q, unday dema. Yaxshi borib gapimiz chala qolib ketdi. Mashinalar yoqdi. Yo'q. Xizmatlar yaxshi. Xudoga shukur. Qiyinchilik yo'q. Yo'q. Piterdan mashinada chegaraga borib kelganingiz yaxshi ekanmi yoki samolyotda kelib? Samolyot ma'qul-da. Samolyot ma'qul, a? Hammaga tavsiya qilamiz. Yo'q, ha, tavsiya qilamiz. U Surxon. Mana shu yog'i ham o'zi jovur qilib yuboradi. Surxonmi? Surxon, aka, Surxon. Sizam Surxon, a? Siz ham samolyot tavsiya qilasiz. Samolyot yaxshi ekan, 20 samolyot. O'zingiz samolyot. Ha, mashalloh. Siz aka? Bizam aya Surxon. Yo'q. Bemalol borib keldik. Tinchlik yo'q. Savob. Rozimisiz, aka? Bergan pulingizdan achinib, bunaqa narsa yo'q. Rozi. Qog'ozni olib olsa, ikki marta rozi. Основной qog'ozni oldingiz, qolganini endi Piterga borib o'tirasiz. Inshaalloh. 1 aprel 26-yil bugun. Bo'ldi, azizlar, bemalol kelaverasizlar. Xizmatinglardamiz. Mana mashinalarda borib kelasizlar inshaalloh. Hammasi.